Mana Nexia 2 sotiladi, Nexia 1 sotiladi, Nexia 3 sotiladi, mana Cobalt sotiladi, rangi oq, Labo avtomobili sotiladi, Niva avtomobili sotiladi, 07 avtomobili sotiladi. Mana Nexia 2 sotiladi. Yili 2010-yil, 60 million aytilyapti. Motor Sonus Trambler. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q ekan. Metan o'rnatilgan. Bag'lari yaxshi turibdi, faqat kapotida kraskasi bor. Petno bor, aniqroq, udar yo'q. Yig'ishda telefon tomoshani qiling, o'chirdim. Xo'p, maganat balon qo'yilgan ekan, yangi balon. Aylanib ko'ramiz. Mashina chetki turibdi. Mana shu yog'iga petnosi bor. Bugun joyi yaxshi turibdi. 85 mina bo'lmoq. Hop, mana metan o'rnatilgan, temir metan. Mana taglari yaxshi turibdi. Polni radnoy mashina ko'rinishidan. Saloni prostoy, chiqol taqilmagan, rezina bor ekan. Probegi necha ekan ekan? 170. 170 o'ziniki, halol probegi. Radnoy o'ziniki. Polni radnoy mashina, hech qanaqa bir yangiligi yo'q. Savdo necha bo'ldi aka? O'tgan bozor 55 ha. Variant beradimi yo? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Evet. Qayerdan? Trambler. Kaleda. Denodan o'zidan, ha? Telefon nomeringizni ayting. 88. 88lik. 550. 76-70. Shu raqamga telefon qilasizlar, faqat naqdga sotiladi. Nexia 1 sotiladi. 99-yil, yili ishlab chiqarilgan yili. Motor Sonus Trambler 45 million so'm aytilyapti. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Benzinda ham ketaveradi. Ham gaz, ham benzinda yuradi. Kraskalari bor, lekin udari yo'q, katta udari yo'q. Bars balon qo'yilgan ekan, yangi balon. Bir aylanib ko'ramiz. Endi ayb bo'lmaysizlar, odam ko'p bozorda. Mana metan, temirlik metan. Zapaskasi joyida. Mana bu yog'lari ham yaxshi turibdi. Hozir berdim. Hozir beraman. 99-yilgi Nexia 1 salonda ham ko'ramiz. Salon super. Zinalar almashtirilgan, mana Espero bo'lsa kerak, yaxshi qo'yilgan. Chiqol chiroyli siqilgan, mana orqalari ham. Lasetti bar qo'yilgan ekan. 650 000 km probegi bor. Yurgan magnetofonlar aytadi. Mana Pioneer magnetofon qo'yilgan. Muhimi qaytarilmagan. Pulti bor ekan. Oddiyroq. Savdo bo'ldimi? Savdo 39 ga berilmadi. Faqat naqd sotasiz. Faqat naqdga sotiladi, variant yo'q. 39 ga berilmagan, lekin yaxshi mashina. Telefon qilib gaplashasizlar. Aka nomeringizni ayting. 91lik. 584 86 85. Mana Nexia 2 sotiladi, rangi oq. 58 million aytilyapti. Yili 2009-yil, motor Sonus Trambler, ya'ni Sonus Trambler motor. Xo'p, prostoy ekan, konditsioner gidravlikalari yo'q, metan o'rnatilgan. Yog'lari yaxshi turibdi. Suyagi butun, kraska yo'q. Kichkina petnochalar bor, lekin endi
kırılgan bölüşü mümkün. Tek körünme yaptı, köz yetişleme yaptı. Altı ayar balon koyulgan, yangi balon. Aylanıp görmemiz. Temir metan. Ayıları mana görüp durursunuz yaxşı. Zapaskası hem yangi turibdi. Mana bu yerlari ham. Keyin bitta tushing. Surmasa qo'shmaydi. Salon prostoy. Lasetti bar o'rnatilgan ekan. Xo'p. Magnetofon o'ziniki radnoy. Mejigar pult o'rnatilgan. 158 000 km probek yozilgan. Lekin salon zo'r turibdi, chiroylikgina. Savdo necha bo'ldi? Gerçi maşinanın variantı verilmedi, fakat nakde satıladı. 58 aytılı yaptı, geliştirip verildi. Ama savda, her taraftan savda bugün yok. Telefon numarı da aytasın. Öz aytoruyor. Ne için geldi? Numarı? 99'lik. 042. 84. 94. Nexia 1 satıladı, rengi ok. 50 milyon aytilyapti. Yili 2005 yıl ishlab chiqarilgan. Motor Sonus Trambler, kondisioner gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. Yog'lari yaxshi turibdi. Mana uni ko'rasizlar. Hop. İkide kalinkasida kraskasi bor mashinani, qolgan joylari yaxshi deyilyapti. Charmxo balon qo'yilgan, yangi balon to'rtta. Orqadan. Xo'p, mashinani 50 million aytilyapti, boshidan 3000 bersa, keyin gaplashsa bo'ladi, qolganini kutsa bo'lar ekan, variantki. Boshida 3000 dollar bersa gaplashsa bo'ladi. Salon super. Çıxol takılgan, yangi çıxol ekan, poli qilingan rezinleri bor. Hop, bar o'rnatilgan. Nexia 2 magnetofon qo'yilgan. 424 000 km probegi. Mejigar pult o'rnatilgan, video registratori bor. Xo'sh, mana shunaqa mashinaning ko'rinishi. Holati. Lekin eshiklari yaxshi ekan. Ochilish, yopilishlari, akkumulyatori ham yangi. Variantga boshidan 3000 berilsa, gaplashiladi qolgan. 99'lik 741 50.06. Shu raqamga telefon qilasizlar. 3000 bo'lsa, Nexia 2 sotiladi. Rangi oq. 47 milyon aytilyapti. Yili 2010 yil. Sonus gibrid motor, ya'ni Sonus xachir motor. Kondisioner gidravlikasi bor. Xo'sh. Mashin lekin juda xafa. Kelishtirib beriladi. Ekspert variant ekan. Sonus galovka qo'yilgan ekan. Savdo necha bo'ldi aka? Savdo bo'lgan yo'q. Variantdan bo'ladimi? Naqdmi faqat? Xo'p, mashin bir taraf kraska bo'lgan. Mana shu taraf kraska bo'lgan. Nimadan bo'lgan bilmayman. 47 aytilyapti, lekin normal pul so'rasalarini berib yuboradi. Astroshni sotiladi bu. Balonlari holati yangi. Salon super, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Lasetti bar o'rnatilgan, Malibu richak. Lasetti rol qo'yilgan.
Probeği ne etti? 200. Yok da. 230. 230 bin kilometre yürüyen probeği. Aka bunu bitti. Köngildagi narx nech pul? Mesela berib yuboraman deydiganiz. Siz aytganingiz bilan mashinani любой usta olib kelib ko'rsatasizlar. 47 aytilishi, короче, mashinni ustiga gaplashiladi, qanaqa bo'lsa ham savdolashsa telefon nomeringizni ayting. 99 lik 737 94 56. Qayerdiki? Muzrobot tumanidagi mashin. Telefon qilib gaplashasizlar. Nexia 2 sotiladi. Sportivni qilingan. 60 million aytilyapti. Yili 2009-yil. Maloshni svet, qaymoq rang. Motori Sonus gibrid motor, ya'ni Sonus xachir. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilmagan. Benzinda yuribdi mashina. Polni beton shunka qilingan hamma joyi. Ko'radigan bo'lsak, chiroyli qilingan. Asosan balonlari yangi, saka diskalar qo'yilgan, qora saka diski. Xo'p, bir aylanib ko'ramiz bu yerdan. Tillar qo'yilgan, bu mana bu endi brekda ish qilingan tashqarida mashinaga. Saloni super. Pardasi bor, chuqur taqilgan, rezinlari bor. Ichlarini ham kojani qilingan ekan, polni shunka qilingan. Lasetti bar o'rnatilgan. Lasetti richek. Yo'q, mali bir uchak. Xo'p, Pioner magnitofon qo'yilgan. Hozir oldinga ko'ramiz. Endi mana eng asosiy joyi. Mana rulam sportivni, tablolar ham. Kalit yo'q-ku. Buni mana naqa tarafi ham bor. Ham stop start, ham kalit orqali ham o'taltirsa bo'ladi. Mana tablonni ko'rinishi. 265 000 km yurgan probega, mana rolam ixchamgina sportivni rol qo'yilgan. Anchagina qimmat. Mejigar pulti bor. Mana o'talishi. Vabshe vahim ekan. Birlash. Mashinaning kraskasi toza, 53 million savdosi bo'lgan, berilmagan, faqat naqdga sotiladi. 60 aytilyapti. Xo'p. Mashina hamma joyi ideal. Hech qanaqa bir ustani olib kelib, nima qilasizlar? Ko'rsatasizlar, hech qanaqa aybi yo'q. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 468 4408 4408. Qayerdiki? Boysundiki benzinda turibdi. Boysundiki. Nexia 3 sotiladi. Yangi Nexia 3. 95 million so'm, yili 2020-yil, mana benzinda yuribdi mashina. 1.5 motor. Nechinchi pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya mashina. Xo'p. Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Mana buyoqlari ham xrom qilingan, ruchkalari. Orqadan ko'rinishi. Faqat naqdga sotilar ekan bu. S
salon kuramız. Yenge maşın bağlı. Çıkınca yürmeken. Salonu süper. Çikolu özünü rezini yok. Polni radnoy 11000 kilometr yurgan probega qancha yurmagan. 95 ming aytilyapti, faqat naqdga sotiladi. Kelishtirib beradi, lekin variant yo'q. Nechun yurgan? Raskasi yo'q, toza mashina. Nomeringiz aytavering. 91 lik 229 38 34. Mana Cobalt sotiladi, rangi oq, avtomat korobka, 4-inchi pozitsiya, yili 2020, yangi turgan, 6800 km yurgan probegi. Hop, motor 1.5. 4-inchi pozitsiya. Honni qilingan ekan mashina. Balonlari yangi, radial balon qo'yilgan. Orqalarda ham bir ko'ramiz. Video registratori bor. Mana glyusterlar ham qilingan, qo'yilgan ekan. Saloni super. Mana o'zini chiqoli, koja chiqol qilingan, yaxshi qo'yilgan. Rezinlari ham qimmatidan qo'yilgan ekan. Kimin 20 avtomat korobka ...6800 kilometr yurgan probega mana baram bor 120 million so'm aytilyapti 120 aytilyapti savdosi 110 milliondan oshgan berilmagan 120 deb turibdi. Bozorda avtomat korobkaga talab katta. Shuni hisobiga ham bularni narxlari qimmat bo'lib turibdi, tushmayapti. 97 lik 785 93 36. Oq Cobalt bor, mexanika 2-chi. Yo'q, 3-chi pozitsiya bo'lish kerak bu mashina. Ya'ni so'raymiz. 105 million aytilyapti, yili 2020 yil. 2000 qancha probeg yurgan? Probegi 2000 dan oshgan. Qisqasi, hech qancha yurmagan, aniqrog'i. Balon, Champiro balon qo'yilgan, yangi balon. Aylantirib ko'rsataman sizlarga. Mashina yangi. Endi bir salonda ko'ramiz. Salon. Salon super. Polni radnoy. Bismillah. Hop. Mashina hamma joyi zavodskoy turibdi. 3-chi pozitsiya ekan. 105 million so'm aytilyapti. Mexanika. Mana bu yerdan ham ko'ramiz. 90 lik 266 03 21 mashina 2-chi pozitsiya ekan, 3 deb o'ylabman. Endi chiroyli qilingan hamma joyi. Xromlar o'zlari qilgan ekan, xrom qilib 2-chi pozitsiya mashina 105 million so'm naqdga sotiladi. Oq Cobalt sotilar ekan, 4-chi pozitsiya, yili 2019 yil. 90 million so'm aytilyapti. Metan nechtalik metan? 90 90 talik metan o'rnatilgan ekan. Kraskasi yo'q. Toza mashina. Bir aylantirib ko'rsataman sizlarga. Ichiga hop, mana baloni yangi turibdi. Hop. Ichiga chiqol taqilgan, rezin qo'yilgan, patolog zamish qilingan bo'ldi qolgan joylari.
radnoy turibdi. Orqasi denasi temir metan o'rnatilgan. Zapaskasi joyida. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Cobalt avtomobili. Yili 2019. Aylantirib ko'rsataman. İçi şu odam bor ekan, shuning uchun ko'rsatib o'tmayman. 20 000 km yurgan probegi. Yana usta bilan kelib ko'rasizlar. Mashina lekin yaxshi turibdi. Ham narxi ham normal, 90 million so'm. Faqat naqdga sotiladi, varianti yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 90'lik 248 84-85. Probege neçe dediniz? 25 bin kilometre yürüttü. Ah, Cobalt satıladı. İkinci pozisyon. Yeli 2019 yıl. 95 milyon sumaytılı yaptı. Motor 1.5. Metan ürünatılgın. Yangi maşina. Balonlar Champiro balon koyulgın. Yil 23 ming kilometr yurgan probega, hech qancha yurmagan, 95 million aytilyapti. Kelishtirib beradi, ikkinchi pozitsiya. Saloni super. Polno radnoy, bitta rezin qo'yilgan ekan. Salonda polni radnoy turibdi mashina, 23 000 km yurgan, temir metan o'rnatilgan. Kraskasi, hamma joyi toza, hech qanaqa hech narsasi yo'q, aybi yo'q, 100% 95 aytilyapti. Kelishtirib beradi lekin. 99'lik 422 78 12. Faqat naqdga sotiladi. Cobalt klienti ko'p bizning bozorda. Telefon qilasizlar. Savdo to'g'ri kelsa, zo'r mashina ekan lekin. Labo avtomobili sotiladi. Yili 2018-yil. 82 million so'm aytilyapti. Metan o'rnatilgan. Metan o'rnatilgan, polni tayyor qilingan. Pul topar Labo. Salonni ko'ramiz. Oldilari, tablolari xrom qilingan, chiroyli qilib bar o'rnatilgan. Mali mers richak qo'yilgan, mana chiqol qilingan ekan sidenalar. Mashina qaracha idealni sastiyanada turibdi. Holati zo'r, 84 000 km yurgan probegi. Yili 2018-yil. Mashina chotki turibdi. Mana balonlari ham yangi balon qo'yilgan. Metan o'rnatilgan. Bir qo'l mashina. Mana orqadan ham ko'rinishi. Mana tepadan ham ko'rsataman ichini. Mana shunday holatda 82 million aytilyapti. Savdosi necha bo'ldi aka? 75.5 ga bermadingiz, variant yo'q. Yo'q, variant yo'q. Nomeringizni ayting. 99'lik 129 95 37. Qayerdiki? Denovdiki. Neva avtomobili sotiladi. Yili 78-yil ishlab chiqarilgan. 35 million so'm aytilyapti. Mana polni zo'r turibdi. Balonlari yangi, mana. Aylanib ko'ramiz. 2 eshiklik Neva. Ana orqadan ham ko'rinishi. Ana orqa bagaji. Ana ustiga bagajlari bor. Endi salonni ko'ramiz. Salon. Sidenalar normal turibdi, mana orqaga ham sidenasi bor.
Audio sistemi var, magnetofon ishlasa kerak. Mana skorslar ularda mana chiqili bo'ladi. 35 ga beraman dedim-ku. 35. 25 ga shunaqa qo'shib beraman. 35 million so'mga sotaman deyapti. 1 million rasxod bo'lgan deyapman. Bu o'zingiz so'ragan. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. Yana orqaga yozilgan 2 ta nomer bor-da. Hozir. Ha, nomer mana bu yerda ekan. 91lik 236 62 56 99lik 420 56 24. Shu raqamga telefon qilasizlar. Xo'p, mana 2 ta mashina. Birdan ekranni ko'rsatib o'tay. Mana bu 86-yil dediz mana. 86-yil, bu 78-yil. Kalasi ham bir xil narx 35 million so'm sotiladi. Xohlang buni, xohlang unisini oling. Buni ham ko'rsataman birdan video bilan. Qip aylantirib ko'rsatay. Bu ham xuddi shunday, faqat yilida farqi bor. Kalasi bir xil avtomobil. Keyin mana buni oldidan naqasi bor ekan. 78-yillik. Bunisi 86. Lekin narxi bir xil. Salonni ham birdan ko'ramiz. Salon bu kojinli ekan chiqoli. Bunda magnetofon yo'q. Unisida magnetofon bor edi. Farqi shunday ekan. Buni oldidan naqasi bor himoyasi. Ham chiroyli bagati turadi mana shu narsasi bilan. Bularda ham balonlari yangi. O'sha raqam. Telefon qilib gaplashasizlar. Mana bu yerda zapaskani joyi. 07 avtomobili sotiladi. 25 million aytilyapti. Yili so'raymiz yilini ham. Propan o'rnatilgan. Akkumulyator yangi qo'yilgan ekan. Balonlari yangi turibdi. 18 million savdo bo'libdi. Berilmagan 8 ga. 99-yil edi adashmasam yili. Yili necha edi aka? 99. 99, to'g'ri. Xo'p, parda qo'yilgan, chiqol taqilgan, chiroylisidan ekan. Rezinlari bor. Mana oldi saloni. Xo'p. Oldida nima pulti bor. Bunday ko'ramiz. Audio sistema mana bunaqa fleshkada aytiladi, bor. Qisqasi fleshka orqali audio sistema bor. 07 25 aytilyapti, 18 ga berilmagan. Qayerdagi mashina aka? Uzun tumanniki. Telefon nomeringizni ayting. 99-546 549-546 44-10. 07 avtomobili sotiladi. Yili 90-yil, 28 million aytilyapti. Holati chiroyli turibdi va xo'p, balonlari holati yaxshi, o'rtacha. Charm xo balon qo'yilgan ekan. Aylanib ko'ramiz. Endi salonda ham ko'rsak bo'ladi, tashqaridan chiroylikkina turibdi. Pardasi bor. Chiqol taqilgan, rezinlari bor, polik qilingan ekan. Oldi saloni ham. Holati zir turibdi. Audio sistema yo'q. Motor qanaqa? 05 motor. 05 motor gaz o'rnatilgan. Gaz. Propan benzin. Ha, propan benzinda. Telefon nomeringizni ayting. 94'lik 554 512 91 15. Bu savdo ham bo'ldimi? Yo'q. 50 chekir.